Chippa deyilgan kemaralar kelishmoqchi. Qutqaruvchi jamoaning ko'plab zafarlari uchun biz orzuda yashayapmiz. Roger Quyon raqsga tushyapti. Hech kim xayoliga keltirmagandi. Kuchchading. Barchasi pastga qulashdi. Vaqt o'tishi oqibatida. Ko'rinishing o'zgacha. Voy, bu sir emas. Men DNK amaliyotini o'tkazdim. Nafs ustun keldi. Sevgilim pishloq eng yoqtirganim. Shunchaki uni rosa sevaman. Ko'proq iltimos. Ikkita qahramonning birgalikda bo'lishi taqdirga yozilganmidi? Yangi ish kerak deb o'ylayman. Hech kim yangi ish kerak emas. Axir bu qutqaruvchi jamoa-ku. Biz buni hal qilib olishimiz zarur. Ushlash qila oladigan birinchi ishing. Nima? Shoshma! Qutqaruvchi jamoa 2.0. Bu joy g'alati ko'rinyapti. Bu holatni eslab qol. Hamma narsa haqiqiydek, lekin hech narsa aslidagidek emas, to'g'rimi? Kim sizlar? Bizga gapiryapsizmi? Bo'lmasam-chi. Lekin siz xuddi derazaga qarab gapirayotganday tuyulyapsiz. Ochig'i bu aynan sizlarga qarayotganimdan darak beradi. Ko'zlarimga qarang, o'z ko'zingizga qarang. Ha.